Allohim tanladi sizni men uchun. Robbimning rizqiga noz etay nechun. Shaytonning xillasi ko'rsatmay kuchun jannatlarga bizni yetaklang begam. Zaifaman sizga, ishondim bu kun. Yelkamga olmayin gunohlar yukun. Layin solmay qalbga ming turli tugun. Jannatlarga bizni yetaklang begam. Jahannam o'tini odamlar, toshlar, bulva it qo'rqinchli to'karman yoshlar. Qiyomatda mag'zun egilmay boshlar. Jannatlarga bizni yetaklang begam. Oilaga qalqonsiz talabim sizga. Faqat halol luqma yediring bizga. Oyoq bosar farzand siz bosgan izga. Jannatlarga bizni yetaklang begim. Ilmu ibodatda ko'rsatsak suslik, namuna ularoq ko'rsatib do'stlik, to'g'irlang ne bo'lsa bizda kamko'stlik. Jannatlarga bizni yetaklang begim. Kuysa agar o't ichra bolalaringiz, oqarar hasratdan soch tolalaringiz. So'rang yetsin haqqa nolalaringiz. Jannatlarga bizni yetaklang begim. To'g'rilikdan yiroq tursa aslingiz. Buzilishga sabab bo'lar naslingiz. Ahlu farzandlar ham biling haqlingiz. Jannatlarga bizni yetaklang begim.